Oyoqlarini ko'rib chiqdik. 6 ta joydan chiqqan joylari bor ekan. Endi 2 oydan sal oshgan ekan buni. Nima bo'lgan? Turib yurib ko'ringlar. 2 oy 10 kun. Mana. Buraya bosganida doldi to'ldi. Mana bemalol yuribdilar uni. Uni tabiblar, akalar, agar sizlar shu videoni ko'rib qolsalaringiz, chiqqan joyida solgandan keyin terib ham chiqib beringlar. Bir ro'zg'or boquvchi odam bular. 2 oy bu odamni mana bunday qiynab yurolmay, oyoq og'riq bilan kechasi bilan uxlamay chiqsa, bu qanaqa ahvol bu? Nima deysiz aka? Mana ko'plar aytadi-da menga internetdan video qo'yaman, yozadi-da mashina bu deb. Nima deysiz? Yani maşinlikler, başka nima deymiz? Kim sizda mi? Ya ben siz yaşay. Ya bana ye. Nima qilmasligini. Hozir